assalomu alaykum hammaga. Mana hozir obunachim bir savol yo'llashgan ekan, hozir javob berib o'tib ketamiz. Kanalimiz yangilik, bundan buyon imkon qadar vaqt topib shu ish mobaynida savollarga javob berib o'tib ketamiz. Mana ekrandagi savolga e'tibor berasizlar. Bizni uyimiz oqa qilingan devor deyishgan ekan, aboyga tayyorlash jarayonini ya'ni qilsa bo'ladi deb savol berishgan ekan azizlar. Bu devorimiz suvoq bo'lgan edi, hech qanday oqa ishlatilmagan, pramoy mana ikkisini rotman qilib ustidan shpaklovka tortyapmiz. Mana agar siz devoringiz oqa bo'ladigan bo'lsa, bunga oqali devor, ya'ni o'sha oqaylik qismi qirib tashlanadi, keyin gruntovka berib bemalol rotma surtib aboyga tayyorlasa bo'ladi devor. Lekin oqayni ustidan prama ishlab bo'lmaydi, sababi boshqa materiallar shpaklovka rotmingga o'xshagan materiallar bilan kelishmaydi, ya'ni keyin tushib ketish holati bo'lishi mumkin, ajralish holati bo'lishi mumkin, keyin sarg'ayadi. Shunaqa odati bor mana bunda. Hozir bu nam bo'lgani uchun sarg'iday ko'rinib turibdi. Agar oq hayot ustidan qilinadigan bo'lsa, mana bunda namga o'xshab sarg'ab qolishi mumkin, tagidan, aboy tagidan ham rang berishi mumkin. Bu sarg'aymagan, sababi kecha burchaklar rotma bilan tekislagan, qalinroq ekan, shuning uchun shunday. Sizni devoringizga maslahatimiz shunaqa bo'ladi, o'sha oqay qismi juda qalin bo'lsa qirib tashlanadi, devorni holatiga qaraladi, keyin gruntovka qilib обязательно quyuqroq qilib o'sha rotman keyin shpaklovka ishlatsa bo'ladi. Oqay shunisi yomon, mana shu ishlatiladigan shpaklovka rotman slovimizni ustidan ham sariq rang chiqarishi mumkin, kelishmaydi. Shuning uchun oqa ishlatmaganlarni ma'qul tavsiya qilamiz hammaga. Masalan, shuning uchun e'tiborli bo'linglar, oqa umuman devorga ishlatmanglar, fasad qismiga ham, ichkari qismga ham, masalan mana shu travertin yoki boshqa ko'chalarga keyin sal muammo bo'lishi mumkin, ishlov ko'p beriladi. Agar juda ham qalin bo'lsa qo'parib tashlab shkaturka sementli qilinadi, oqa qo'shib qilmaslik kerak. Ayrim joylar, ayrim viloyatlar oqa qo'shib shkaturka qilishar ekan, bizaga oqay ishlatilmaydi Qashqadaryoga umuman, faqat sementli shkaturka ishlatamiz, tuproq qo'shiladi shira bo'lishi uchun. Shuning uchun javobimiz shunaqaki, oqayni qirib tashlab bemalol ustidan ishlov bersa bo'ladi, holatiga qaraladi devor. Savollar bo'lsa yo'llab yuboramiz, ana shunday videorolik qilib chiqarib yuboramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.